Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Toshkentda o'sha juda ham mashhur Mataloshga kelganmiz. Mana, Sobitxon, matal nima aytganmiz, mana. Matal deb tanla buni. Ha, voy. Mana. Mana shakasi bo'lyaptimi? Voy, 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 voy. Shular ajralib qo'yadi. Kelaveribdi, juda ham mashhurlab ketdi Matalosh. O'zimiz ham istab shunaqasidan заказ qilib yedik. Заказ qilib berasizlar, mana smartfon bolalar bilan birgalikda. Xo'sh, yomon ishtahani ochibdi borku. Ko'rinish teatri, yeb turibmiz, bitta baho beramiz. Xo'p, buni manzilini akam tushuntiradi. Manzil qayerda? Manzil aka, Qorasaroydan Sebzorga qarab o'tirishligida, chap qo'lligida keladi. 200 metrdan keyin ko'rsangiz bo'ladi, hamda yuzdan ro'parasi. Kelaverishadi, chiroyli qilib qo'ldan kelgan suzib beramiz hammaga. Yana sog' bo'lsin. Qaranglar, ko'p negativ bo'lib ketadi. Hozir bizga juda ham чётко qilib suzib berildi oshni. Клиент kelsa, narx navosiga ichilsa, shunaqa suzib bering, iltimos, ha? Bo'ldi aka. Bo'ldi. Yana Dada, nima qilib suzaverasiz, biz ham yeylik. Nima, uka, meni ham berib. Dada, bu итальянский мороженое da qaysi birimizga otadi? Yo'q, bizga мороженое qolmadi-ku. A dadamni otdiganda beramiz. Bismillah. Voy. Namanganda bunaqasidan yo'q ekan. Sibirda gori. Biz hammani hamkorlikka taklif qilamiz. Холодильник ni o'zimiz qo'yib beramiz. Nima bu? Metalloma mahalla kiyib qoldi. Borini zo'r yeyishadigan. Мороженое haqiqatda bo'lajak. Yeb ko'rsan maza qilib qolasan. Italiyaga borganimda eslatib yubordi. Tortadi-yu. Oka, Namanganda yo'q ekan haqiqatda ta'mi. Men bunaqa мороженое yeb ko'rmaganman. O'zi ham Namanganda yo'q ekan. Faqat okam bilan murojaat qilasizlar. Xohlagan darajada оптом ga ishlayasizlar va холодильник tekinga olasizlar. Tekinga холодильник qo'yib berishadi. Tortadi-yu. Bu qizimga, bu o'g'limga. Alhamdulillah. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Namanganda juda ham tez trendga chiqib ketgan Choychi Abdulloni hali uchar qanotchalarni egani keldi. Xudo xohlasa bugun soat 6 ga post tushaysin, ha? Bo'ldi aka, qachon 6 ga bosib boramiz. Ha, buni bitta фишка si bor. Qoni chiqsa bekorga deylar. Qoni chiqarib bersangiz bo'ldi aka. Bo'ldi. Sizga ham bekor yo'q. Ha, shundoq. Necha kilo bo'lsa ham kelishaveradi. Mana Choychi Abdulloni joylari, yangi joylari bilasizlar. Buni manzili Zaytun marketni ro'parasida Choychi Abdullo. Yomg'irli havoda voy tortadi-yu. Bismillah. Voy, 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 voy. Dupur, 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 dupur. Alhamdulillah.